Ikkovini ham olasiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana qovuchaq narxlari so'ralayotganda kommentariyada yozilgan edi. Qovuchaqni ham narxlarini tushuntirib o'tingizlar, aytib o'tinglar deganga. Men hozir Labadon boshlab turib, Shiniray, Piniray, va katta zil hammasini narxini bir tushuntirib o'tamiz. Qisqacha, lekin uncha uzun video bo'lmaydi, qisqa-qisqa video. Men akani turingda bunday aka, tushuntirib turingda buni. Aka qovochoq chang'iloq. Xo'sh, nechi pul ekan mana shu? Bu Labada, ha? 200 ming so'm kami bor aka. 1 200 000 kami bor. Bu ham shunday narxda. 1 200 000 kami bor. Labalar 1 200 000 kami bor deyapti. Bo'lishini ayting-da aka, bo'ladigan narxni ayting. 1 100 000. Qayergacha доставка to'kib berish? Samarqand o'ziga. Samarqand o'ziga 1 100 000 ga olib borib tugib beradi mana. Aloqaga chiqasa telefon nomerini ayting. 99 99lik 733 733 33 33 18. 18. Shu nomerga aloqaga chiqarsa, mana shu Laboda 1 100 000 ga tugib beryapti ekan. Qovushaqni zo'r qilib bosib borasiz aka. Удар qilib olib beramiz deyapti. Oyog'i botsa puli kerak. Ha. Oyoq botmaydi deyapti. Ustiga chiqib ko'ra oyoq botmaydi. Oyoq botsa puli kerak emas deyapti. Ha, bu ham mana shunday. Bu chigitlisi ekan. Shu nomerga aloqaga chiqasizlar, aka доставка qilib beradi. Ya endi bir kishiga aloqaga chiqadida, endi hamma nomer aytib ketishi to'g'ri kelmaydi. Sizga aloqaga chiqasiz, посерединка kutmagan ekan aka. Usta non yemaydigan qilib, посерединка qilmay. Yo'q, aka, non yeyish yo'q. Ha. Чётко qilib Mashina olib qo'ysangiz, Telefon- olaman. Ha, mana, ya, mana aka, mana. Ko'nglingiz qolmasin. Bo'ldi aka, rahmat. Mayli aka. Hozir zeldagilarni ham, 53lardan hammasini. Ha, kattarog'i bu Shenirayda aka mana bu. Labodan kattarog'i. Nechi pul bu aka? 1 200 000 qilib olib borib beramiz, доставка si ichida aka. 1 200 000 qilib доставка sida olib borib beray ekan. Ha, 3 metr. Buni Cheketini qarang buni. Bu ham чётко qilib bosilgan mana. Telefon nomerini yozing. Ayting telefon nomerini. 99lik 99lik 064 064 61 91. 61 91. Endi bu Qaygacha mana nomer qoldirilish maqsad, chunki birovga mana shunday changanda kerak bo'lishi mumkin. Birovga mana bunday laboda kerak bo'lishi mumkin. Hozir zilda 53lardagini ham ularning nomerini qoldiramiz. Aloqaga chiqib kerak bo'ladigan bo'lsa заказ qilaverasizlar. 1 million bo'lishi qancha bo'lishi? 1 200 000 dan olib kelib beramiz. 1 150 000 aka. 1 150 000 dan Samarqand bo'yicha tugib berasiz. Bo'ldi, shu nomerga aloqaga chiqasizlar. Shunday. Hozir bu mana bu yerda bu qanaqa nom mana shunday deylar ekan, Kimdan bu qovuchoq? Egasi yo'qmi? O, qovuchoq. Ha, bo'la. Necha? Mana bular 2 million deyapti ekan. Uvozikmi bu qanaqadir bir boshqacha mashina deyiladi bu. Bu 2 million ekan. Mana bu 53 bu, ha? 53 ta. Samosval. Bu narxi necha pul ekan buni? 2,5 million kam bu. 2,5 million kami bor ekan buni. Chigitlisi, чётко si deyapti. Bu доставка qayergacha bo'ladi aka? Samarqand bo'ylab. Samarqand bo'ylab доставка qilib beramiz. Telefon nomeri aytasiz aka? 99lik. 99lik 166 166 83 93. 83 93. Aka, bo'ladigan narxini ayting. 22 qilib beramiz. 2 200 000 ga sen tugib berasiz. Ha, bo'ladigan narxi 2 200 000 deyapti. Ana shu nomerga aloqa qilsangiz, mana shuni 53 ta samosvalda olib borib tugib beradi. Hozir labalarni ham oldik, changanni ham oldik, hammasini oldik. Mana 53 ga ham navbat keldi. Просто kommentariyada shu qoldirilgani uchun qisqa ma'lumot berib o'taylik degan maqsadda video qildik buni. Shu kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Like bosib, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringizlar. Yana nima ko'proq qiziqtiradi, kommentariyada yozsangiz, imkoni boricha video qilishga harakat qilamiz. Bizning kanalda faqat foydali videolar bo'ladi. Obuna bo'lganingizdan afsuslanmaysiz. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hozir videoni yakunlagan paytim ketayotganimda bir narsa ko'rib qoldim. Bedani birinchi o'rog'i ekan bu. Preslangan, to'g'rimi? Necha puldan buni donasi? 35 mingdan beryapmiz. 35 mingdan beryapsiz. Доставка lar xizmatlari qanday? Hammasi ichida. Buni aka bo'ladigan narxda ayting, bu YouTube kanalga ketadi-da bu. Telefon nomeringizni qoldiramiz, telefonlashib. Telefon qilsa kelishtirib beramiz aka. Ya'ni bo'ladigan narxda ayting-da. 33 qilib beramiz aka. 33 Samarqand bo'yicha 33 dan qilib berasiz. Mana juda mayin ekanligi, qanday juda ham yaxshi. Hammasi shunaqami aka? Hammasi shunday aka. Bormi buni ko'pmi bundan? Bundan ko'p. Telefon nomerini ayting aka. 93lik 93lik 288 288 57 57 31. Shu nomerga aloqa chiqaverasizlar aka. Akalar, hurmatli obunachilar, mana. Ajoyibgina yemish. Endi kerak, endi bu ham qanday desam, kerakli ma'lumot kimgadir может kerak bo'lishi mumkin. O'shaning uchun hozir videoni yakunlagandan keyin bitta qisqa videocha qilib yubordim shu yerda. Kimgadir может kerakdir, kimdir izlayotgandir shu narsani.